Birinci sağlığını yeçimi demek quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, Abdulaziz bozorda 3 kg olma, 2 kg shaftoli, 2 kg oqxili va 4 kg kartoshka xarid qildi. U olgan olma meyvalarning qanday qismini tashkil qiladi deyilgan. Xo'p, biz meyvalarning jami necha kilogram ekanligini topib olamiz. Demak, olmalar 3 kg, shaftoli 2 kg va olxo'ri 2 kg, jami 7 kg. Bunda kartoshka meyvalar orasiga kirmaydi. Demak, jami meyvalar 7 kg, shulardan 3 kg olma bo'lganligi uchun olma meyvalarning 7 dan 3 qismini tashkil qiladi. Demak, to'g'ri javob C javob bo'ladi. Ikkinchi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Hozir Zafar Mubinadan 2 marta katta. Agar Mubina 3 yildan keyin 13 yoshga kirsa, Zafar 3 yildan keyin necha yoshga kirishini topishimiz kerak. Demak, Mubina 3 yildan keyin 13 yoshga kirsa, demak u hozir 10 yoshda bo'ladi. Demak, yana Zafar Mubinadan 2 marta katta bo'lsa, Mubina 10 yoshda bo'lsa, Zafar 20 yoshda bo'ladi. Endi biz topishimiz kerak 3 yildan keyin Zafar necha yoshda bo'lishini. Demak, hozir 20 yoshda bo'lsa, 3 yildan keyin u 23 yoshda bo'ladi. Demak, bizda to'g'ri javob D javob bo'ladi. 3-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizda 1-chi yildan 100-chi yilgacha bo'lgan vaqt bu 1-chi asrga to'g'ri keladi. 101-chi yildan 200-chi yilgacha bo'lgan vaqt 2-chi asrga to'g'ri keladi. 201-chi yildan 300-chi yilgacha vaqt 3-chi asrga to'g'ri keladi va 301-chi yildan 399-chi yilgacha vaqt 4-chi asrga to'g'ri keladi. Bizdan demak 317-chi yil qaysi asrda joylashganligi so'ralgan. Demak, mana bu oraliqqa kirganligi uchun 317-chi yil 4-chi asrda joylashgan. Demak, bizda to'g'ri javob C javob bo'ladi. 5-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda. Demak, A9, B12, C4, D6 bo'lsa, mana bu harfiy ifodani hisoblashimiz kerak. Demak, hisoblash uchun o'rniga ovorib qo'yamiz. 100 ko'paygan 6 plus 12 bo'lingan 4 ko'paygan 9. Bundan 100 ni 6 ga ko'paytirsak 600 qo'shilgan. 12 ni 4 ga bo'lsak 3, 9 ga ko'paytirsak 27. 600 ga 27 ni qo'shadigan bo'lsak 627 chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda B javob bo'ladi. 6-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, Azizaning bo'yi 1 metr 32 santimetr. Uni santimetrga o'tkazib oladigan bo'lsak 1 metr bu 100 santimetr, jami bo'lib 132 santimetr bo'ladi. Boburning bo'yi esa 10 desimetr 40 santimetr. Buni ham santimetrga o'tkazib olamiz. 1 desimetr 10 santimetrga tengligi uchun 10 desimetrimiz 100 santimetrga teng bo'ladi. Demak, 100 santimetr va yana 40 santimetr, jami 140 santimetr bo'ladi. Xo'p, kimning bo'yi qanchaga uzun deyilgan? Demak, Azizaning bo'yi 132 santimetr, Boburning bo'yi 140 santimetr bo'ladigan bo'lsa, Boburning bo'yi uzunroq va 8 santimetrga uzun bo'ladi. Demak, bizda to'g'ri javob D javob bo'ladi. 7-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Kvadrat va uning yonidan teng yonli to'g'ri burchakli uch burchak chizilgan bo'lsa va kvadratning tomoni 6 ga teng bo'ladigan bo'lsa yuzani topishimiz kerak. Xo'p. Avval kvadratning yuzasini topib olamiz. Buning uchun uning tomoni 6 ga teng bo'ladigan bo'lsa yuzini topish uchun 6 ni 6 ga ko'paytiramiz. Bunda 36 chiqadi. Endi to'g'ri burchakli uch burchakning yuzini topib olamiz. Mana bu tomon 6 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu tomon ham 6 ga teng, chunki bizda shartida teng yonli deyilgan. Demak, yuzini topish uchun 6 ni 6 ga ko'paytirib 2 ga bo'lamiz, 18 chiqadi. Demak, jam shaklning yuzi ikkala shaklning yuzalarining yig'indisiga teng bo'ladi. Demak, 36 ga 18 ni qo'shadigan bo'lsak 54 chiqadi. Bizda C javob to'g'ri bo'ladi. 8-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Shahboz 4 ta archani 6 soatda bezatayotgan bo'lsa, 12 ta archani qancha soatda bezatishini topishimiz kerak. Xo'p, bezatayotgan archalar soni avvalgisidan 3 marta ko'p bo'lganligi uchun vaqt ham 3 marta ko'p ketadi. Demak, 6 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 18 soat chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda B javob bo'ladi. 9-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda. Demak, bizda Madina sovg'alar xarid qilyapti. Qizil rangdagi sovg'alar bu 10 ming so'mdan, yashil rangdagi sovg'alar esa undan 2 ming so'mga arzonroq. Demak, yashil rangdagi bitta sovg'a narxini topib olamiz. 10 mingdan 2 mingga yaradigan bo'lsak 8 ming chiqadi. Madina 16 ta 10 ming so'mlik, ya'ni qizil rangdagi sovg'a va 20 ta yashil rangdagi sovg'a, ya'ni 8 ming so'mlik sovg'alarni xarid qilmoqchi. Demak, u 16 ta 10 minglik sovg'a uchun 160 ming so'm va 20 ta 8 minglik sovg'a uchun yana 160 ming so'm to'laydi. Ya'ni jami to'laydigan summasi 160 ming plus 160 ming 320 ming so'm bo'ladi. Demak, bizda to'g'ri javob C javob bo'ladi. 10-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Biz 9764 dan keyin keladigan va oxiri 3 bilan tugaydigan sonlarni ichidan eng kichigini topishimiz kerak. Buni quyidagicha topamiz. Demak, 9764 dan keyin keladigan sonlar 9764 dan 9769 gacha 3 raqam bilan tugaydigan son yo'q. Demak, 9770 dan 9779 gacha izlaymiz. Bu oraliqda oxiri 3 bilan tugaydigan 9773 bor. Demak, javobimiz 9773 bo'ladi. Demak, bizda to'g'ri javob C javob bo'ladi.
11 savolni yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizda 93 ni 8 ga bo'linganda 9 bo'linma nechasini topishimiz kerak. Buning uchun 93 ni 8 ga bo'lamiz. 9 ichida bitta bor. 8 ayirsak 1 3 tushadi. 13 ning ichida 8 yana bir marta bor. Ayiradigan bo'lsak 5. Demak 93 ni 8 ga bo'lsak 9 bo'linma 11 va qoldiq 5 ga teng. Bizdan 9 bo'linma so'ralgan, demak 11 chiqadi. To'g'ri javob B javob bo'ladi. 12-ci savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, bizda soat hozir 18:02 ni ko'rsatyapti. Shu raqamlardan foydalangan holda eng yaqin keladigan vaqtni topishimiz kerak. Xo'p, biz 18 dan, ya'ni soat 6 ni izlab ko'ramiz. 18 u ikkita raqamni o'rnini almashtiradigan bo'lsak 20 bo'ladi. Demak, shu raqamlardan foydalangan holda 18:02 dan keyin keladigan eng yaqin vaqtimiz bu 18:20 bo'ladi. Demak, to'g'ri javob bizda D bo'ladi. Qolgan vaqtlar esa undan sal uzoqroq bo'ladi. 13-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Jami uzunligimiz 153 sm-ga teng. Har bitta mana bunaqamiz esa 15 sm-ga teng bo'lganligi uchun ikkalasiga qanchadan qolishini topib olamiz. Demak, 153 dan 3ta 15 ni ayirib tashlaymiz. Ayiradigan bo'lsak 108 chiqadi. Endi ikkita oralig'imiz teng bo'lganligi uchun 108 ni 2 ga bo'lib qo'yamiz. 54 sm-dan chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda B javob bo'ladi. 14-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizda 4 burchakni 2 ga bo'ladigan bo'lsak 8 chiqqan. Demak, bundan 4 burchakni topib olamiz. 4 burchakni bundan 16 chiqadi. Endi rombga 4 burchakni qo'shadigan bo'lsak 30 chiqqan. Demak, 4 burchakning o'rniga biz 16 qo'yamiz. Rombni topish uchun 30 dan 16 ni ayiramiz. 14 chiqadi. Demak, bizda to'g'ri javob A javob bo'ladi. Prezident maktablariga tayyorlanish uchun bu foydali kitoblar bormi? Bor shunaqasi. Keling, ushbu to'plamda nimalar bor ko'rib chiqamiz. Ushbu kitoblar to'plami Prezident va ixtisoslashtirilgan maktablarga tayyorlov dasturi bo'lib, buning tarkibiga Orbital Book, Prezident maktabi 1- va 2-bosqich namunaviy imtihon savollari va Al-Xorazmiy maktabi namunaviy imtihon savollari kitoblari kiradi. Orbital Book Prezident va ixtisoslashtirilgan maktablarga tayyorlanuvchilar uchun mavzulashtirilgan test va topshiriqlar to'plami. Keling, buning ichida nimalar bor, shuni ko'rib chiqamiz. Kitobning dastlabki bo'limi mantiq elementlari qatnashgan masalalar bo'lib, sinflar kesimida 3 qismga bo'lingan. Bu bo'limdan so'ng logika jumboqlari va 200 ga yaqin tanqidiy fikrlash masalalari bilan tanishishingiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, ushbu ikkita bo'limni ingliz tilida o'rgansangiz ham bo'ladi. Orbital Book'ning eng muhim qismi matematika bo'limiga ham yetib keldik. Ushbu bo'limda 30 ga yaqin mavzular bo'lib, har birida mavzulashtirilgan savollar mavjud. Orbital Book'ning oxirgi bo'limi ingliz tili bo'limi bo'lib, u 6 qismga bo'lingan va ingliz tilidagi bazaviy bilimlaringizni mustahkamlab beradi. Orbital Book'ning har bir bo'lim va mavzularida QR kod mavjud. Mana shu QR kodni skanlagan holatda video tushuntiruvlarga ega bo'lishingiz mumkin. Prezident maktabi 1- va 2-bosqich namunaviy imtihon savollari kitobi. Bu kitoblarning har birida 10 tadan variant mavjud bo'lib, 1-bosqichda 300 ta test savoli, 2-bosqichda 800 ta test savolidan iborat. Har bir variantda oxirida QR kod mavjud bo'lib, ushbu QR kod ostida video yechim joylashtirilgan. Al-Xorazmiy maktabi namunaviy imtihon savollari kitobi. Ushbu kitobda 10 ta variant 400 ta savol mavjud. Har bir variantning oxirida QR kod mavjud. Mana shu QR kodni skanerlagan holatda video yechimlarga ega bo'lishingiz mumkin. 15-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Munisa mana bu berilgan sonlar ichida 3 tasini tanladi va ularni qo'shdi. Yig'inda eng ko'pi bilan nechaga teng bo'lishini topishimiz kerak. Yig'inda eng katta bo'lishi uchun bizda qo'shilayotgan sonlarimiz ham kattaroq bo'lishi kerak. Demak, mana bu sonlar ichidan eng katta 3 tasini tanlab olamiz. 20, 13 va 11. Eng katta 3 ta sonimiz bu 20, 13 va 11. Ularni qo'shadigan bo'lsak, yig'indimiz 44 ga teng chiqadi. Demak, D javob to'g'ri bo'ladi. 16-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, mana bu berilgan ifodani hisoblashimiz kerak. 165 ni 5 ga bo'lib oladigan bo'lsak 33, 7 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 20. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsak bizda 54 chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda C javob bo'ladi. 12-chi savolning yechimi demak, 2 metr 4 desimetr 5 santimetrni santimetrga uchishimiz kerak. 1 metr 100 santimetr bo'lganligi uchun 2 metrimiz 200 santimetr, 1 desimetrimiz 10 santimetr yetib bo'lganligi uchun 4 desimetrimiz 40 santimetr yetib bo'ladi. Demak, uchalasini qo'shadigan bo'lsak, bizda 245 santimetr chiqadi. Demak, to'g'ri javob A javob bo'ladi. 18-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizda 100 ming so'mlik kiyim bor. U avval o'z narxining 10dan 1 qismiga, ya'ni 100 ming so'mning 10dan 1 qismini topadigan bo'lsak 10 ming chiqadi. Arzonlashtirildi. Arzonlashtirilgandan keyin narxini topish uchun 100 ming so'mdan 10 ming so'mga yaratadigan bo'lsak 90 ming so'm bo'ladi. Va keyinchalik yangi narxining 10dan 1 qismicha qimmatlashtirildi. Demak,
yangi narxi 90 ming so'm, undan bir qismini topadigan bo'lsak 9 ming so'm chiqadi. Demak, kiyimning eng yangi narxi 90 ming plus 9 ming teng 99 ming chiqadi. Kiyimning eng oxirgi narxi eng avvalgi, ya'ni eng boshdagi narxidan qanchaga farq qiladi degan. Demak, eng boshidagi narxi bizda 100 ming so'm edi, eng oxirgi narxi 99 ming so'm. Demak, arzonroq bo'lgan qanchaga arzonligini topish uchun 100 ming so'mdan 99 ming ayiramiz. 1000 so'm chiqadi. Demak, to'g'ri javob D javob bo'ladi. 19-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda. Demak, bir sutka necha minut ekanligini topishimiz kerak. Bir sutka bu 24 soatga teng. Bir soatimiz 60 minutga teng bo'lganligi uchun 24 ni 60 ga ko'paytiramiz. 1440 chiqadi. Demak, bir sutkamiz 1440 minutga teng ekan. To'g'ri javob C javob bo'ladi. 20-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. A, B, C uch xonali son va uni o'ziga o'zini 3 bor topishganda 1269 chiqdi. Ya'ni 3 ta A, B, C'miz 1269 ga teng bo'lsa, A-B-S'ni topish uchun 1269 ni 3 ga bo'lamiz. 1269 3 ga bo'ladigan bo'lsak 423 chiqadi. Demak, A 4 ga teng, B 2 ga teng, C 3 ga teng. A plus B plus C so'ralgan, demak ularni qo'shib qo'yadigan bo'lsak natijamiz 9 chiqadi. A javob to'g'ri bo'ladi. 21-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. 8 ta qutida 72 ta qalam bor. Biz bitta qutidagi qalamlar nechtaligini topib olamiz. Uning uchun 72 ni 8 ga bo'ladigan bo'lsak 9 chiqadi. Endi xuddi shunaqa 11 ta qutida nechta qalam bo'lishini topishimiz kerak. Bitta qutida 9 ta qalam bo'ladigan bo'lsa, 11 tani topish uchun 9 ni 11 ga ko'paytiramiz, 99 ta chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda B javob bo'ladi. 22-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, uzunligi 216 sm bo'lgan arqon 3 ta bo'lakka bo'lindi. O'sha bo'laklardan uzunligini topib olamiz. Avval 216 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, 72 sm dan tushadi bo'laklarning uzunligi. Va bitta bo'lakning uzunligi arqonning jami uzunligidan qanchaga farq qiladi degan, demak, 216 dan bu arqon uzunligi edi, 72 bitta bo'lakning uzunligi qanchaga farq qilishini topish uchun ayirishimiz kerak. 216 dan 72 ni ayiradigan bo'lsak 144 sm chiqadi, demak bizda to'g'ri. Demak bizda to'g'ri javob C javob bo'ladi. 23-chi savolning yechimi quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak biz noto'g'ri tenglik topishimiz kerak. 120 dan 0 ni ayiradigan bo'lsak haqiqatan 120, 120 ni 0 ga ko'paytiradigan bo'lsak haqiqatan ham 0 chiqadi. C javobda 120 ga 0 ni qo'shadigan bolsak yana 120 ni o'z chiqadi. D javobda 120 ni 0 ga bo'lish mumkin emas. Demak bizda D javobda noto'g'ri tenglik berilganligi uchun D javob to'g'ri javob bo'ladi. 24-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizda AOC burchak 60 gradus, DOC burchak 65 gradus deb berilgan. Bizda BOD burchakni topishimiz kerak. Bizda AOB burchak yoyoq burchak bo'lganligi uchun uning kattaligi 180 gradusga teng. Demak, BOD burchak topish uchun jami 180 gradusdan 60 gradus va 65 gradusni ayirib tashlaymiz. 180 dan 60 va 65 ni ayiradigan bo'lsak 55 gradus chiqadi. Demak, bizda to'g'ri javob A javob bo'ladi. 25-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Idishni yarmi 9 minutda to'ladi. Demak, to'liq to'lishi uchun qancha vaqt ketishini topib olamiz. Buning uchun yarmi 9 daqiqada to'lsa, to'liq to'lish uchun 2 kere 9, ya'ni 18 minut vaqt ketadi. Endi shu idishning 3dan 1 qismi qancha vaqtda to'ladi deyilgan. Demak, to'liq 18 minutda to'lsa, 3dan 1 qismini topish uchun 18 ni 3dan 1 ga ko'paytiramiz. 6 chiqadi. Demak, shu idishning 3dan 1 qismi 6 daqiqada to'ladi. To'g'ri javob C javob bo'ladi. 26-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Katerning turg'un suvdagi tezligi, ya'ni hech qanaqa oqim aralashmagandagi tezligi 10 km taqsim soatga teng. Daryo oqimining tezligi esa 3 km taqsim soatga teng. Kater oqimga qarshi yurgandagi uning natijaviy tezligini topishimiz kerak. Qarshi yurganda oqimga qarshilik ko'rsatganligi uchun tezliklar ayriladi. Demak, 10 dan 3 ni ayiradigan bo'lsak 7 km taqsim soat chiqadi. Demak, bizda to'g'ri javob D javob bo'ladi. 27-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizda AB kesimi berilgan, uning o'rtasining koordinatalarini topishimiz kerak. Hop, x o'qi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, 1 va 5 ning o'rtasi 3 ga to'g'ri keladi. y o'qi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, o'sha koordinatasi 1 da turibdi. Demak, o'rtasining koordinatalari 3 u 1. B javob to'g'ri bo'ladi. 28-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. 3 taqsim 4 kasrni 10 ni kasr qilib yozib olish uchun biz surat mahrajini 25 ga ko'paytiramiz. Chunki mahrajini iloji boricha 10 ning darajalariga olib kelishimiz kerak. Demak, 4 ni 25 ga ko'paytirish uchun 100, 100 chiqadi. 3 ni 25 ga ko'paytirsak 75 chiqadi. Buni 10 ning kasriga o'tib qo'ysak 0.175 bo'ladi. Demak, 100 dan 1 lar xonasida 5 raqami turibdi. Demak, bizda to'g'ri javob A javob bo'ladi. 29-chi savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda. 1 GB'lik fleshka, ya'ni 1024 MB'lik fleshkamiz bor. Bunga 15 MB'lik fayldan nechta sig'adi deyilgan. Buni topish uchun 1024 ni 15 ga bo'lamiz, 68
to'liqsiz bo'linma chiqadi va 4 qolib qoladi. Ya'ni 68 ta fayl chiqadi va 4 megabayt joy ortib qoladi. Demak, bizda to'g'ri javob D javob bo'ladi. 30-savolning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Bizda kvadrat berilgan, uning perimetri 20 cm'ye teng bo'lsa, tomon topib olamiz. Tomon topish uchun 20 ni 4 ga bo'lamiz, 5 cm chiqadi. Endi yuzani ustini topish uchun tomonni o'ziga o'zini ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni S teng ani kvadrati bo'ladi. 5 cm 5 cm ko'paytirsa 25 cm kvadrat chiqadi. Demak, bizda to'g'ri javob B javob bo'ladi.